Assalamu alaikum. Bugün 5. avgust. 5. avgust sanasiga tapsaf o'yinda. Ikkita video chiqdi. Bitta video. Kodsiz videoni tomosha qilishni bosib qo'yib, birozdan keyin bonusni olishingiz mumkin bo'lgan video edi. Ikkinchisi kodi bor video. O'zbekiston uchun dastur berilmagan video chiqdi. Nomi mana turibdi. Shu nom bilan kirganingizda pastda to'liq nomi mana. Make $5,000 per month with Pinterest affiliate marketing degan nom bilan turibdi. Video 9 minutdan iborat va tugmasini bosib qo'yib 9 minutdan keyin kirib quyidagi kodlarni terishingiz kerak bo'ladi. Kichik harflar bilan chiqdi. I N V E S T Invest. Agar to'g'ri bo'lsa kichik harflarda shu chiqdi. Submit bosib ko'ramiz. Demak to'g'ri. Kodimiz I N V E S T Invest bo'ldi. Finish machine claim qilamiz va bugungi bonusni olamiz. E'tiborlaring uchun avvalda yana start machine bosib qo'yamiz. Telegram kanalga a'zo bo'ling deb 200 ming bonus beramiz deyilyapti. Demak, kanalga obuna bo'ldik. Check bosamiz va teskari sona boshlanadi. 26-27 soniyadan keyin yana 200 ming qo'shimcha bonus olishimiz mumkin. Bonus nomi Discover Channel About Crypto degan nom bilan turibdi. Demak, teskari sonog'imiz 10 soniyadan keyin finish mission tugmasi aktivlashish kerak. Aktivlashgandan keyin finish mission'ni bosib qo'yamiz va 200 minglik bonusni ham olamiz. Mana tugadi. Check bosamiz. Done. Finish mission. Claim. Bo'ldi. Bugungi bonuslarimizni yana oldik. E'tiborlaringiz uchun rahmat.